Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, charchamayapsizlarmi? Bizda bugun yangiliklarimiz bor. Yangiliklarimiz Qo'qon Optim bozoridan chiqyapti. Qo'qon bozoridan chiqyapti. Ko'pchilik manzillar qayerda deydi, kommentariyaga yozishadi. Manzilni oldindan ham aytib o'tib ketay. Qo'qon bozoridan chiqadi bu tovarlar. Hammasi Qo'qonni ishlari bor bu yerda, keyin Xitoy ishlari bor. Assortimentlarimiz serob, mana ular yangi partiya keldi bular. Bular mana o'tgan safargisi, bular oldingi partiyasi. Hozirda yangiliklar qo'shildi mana yoniga. Yangiliklar ham serob. Aloqaga chiqsanglar, nomerlar qoldiramiz. O'shandan Telegramga o'tib yozsalaring, assortimentimiz ko'p. Mana masalan, mana ular 55 ming chiqadi narxi, 55 ming mana shu ikkalasi. Keyin bulari 60 ming so'mdan bular. Mana shular 60 ming so'mdan. 60 ming, 5 ming qimmat yuradi, farqi, разница qiladi. Keyin mana ular ham unaqa подошва, nima deydi? Ko'k подошва lar juda yengil ekan. Usti резиновый, подъём tanlanmaydi, kiyib ketilaveradi uncha muncha. Zo'r narsa, narxi ham arzon chiqadi bularda, 55 ming narxi. Keyin qaysilar ko'rsatay sizlarga? Bu yerda endi повтор lari ham bor, yangilik kelganlar ham bor. Mana masalan, mana ular bor, mana 40 ming so'mdan. Bundan bu mana 40 ming so'm, bu ham 40 ming so'm. Bu сеточный si, bu qalinrog'i bu. Kuzga bu. Keyin mana bundan ham yangilik keldi. Bularni ham hammasi narxi gruppada bo'ladi. Сеточный yozgi, летний, bahorga zo'r ketaveradi. Skechers model ekan. Juda ham chiroyli. Hozir paketga o'rab qo'yganmiz, nimaga? Vitrinada chang bo'lib ketadi. Ko'pchilik o'sha yerda boshqa qiladi, xunugi chiqib ketadi. O'shanga paketlab qo'yilgan. Mana assortimentlar serob. Bunaqa ipligi ham bor, mana кета подошва, ko'proq yuradigan odamlar uchun. Bunalar ham mana chiroyli modellar mana. Mana ular masalan скидка da bular. O'zi bular 90 ming, 80 ming sotilingan, 90, 100 atrofida sotilingan. Hozirda mana 67 ming so'mdan. Bunisi sal qimmatroq. Bunisi 77 ming so'm. Bu 67 ming. Ikkalasi, mana shu ikkalasi. Ko'rishlar mumkin. Xo'p, keyin mana buni ko'rsatdim yo ko'rsatmabman mana. Bu босоножка si bu. Bir-biridan chiroyli. Bular 57 ming narxi, ikkalasi 57 mingdan. Ha, bular 45 ming so'mdan силанцы. Подошва lari yo'q, past. Bular ko'p скидка dagi narsalar juda ko'p bo'lmaydi, soni cheklangan bo'ladi. Shuning uchun сразу videoni ko'rishgan bilan Telegramdan o'tib yozinglar, man aloqaga chiqaman. Gruppa, kanal deb yozib yozsalar, сразу tashlab beraman. Baland xohlaganlar uchun mana bular baland подошва larimiz ham bor. Har xil bir-biridan chiroylilari bor. Yengil lekin turishi qo'polga o'xshaydi, подошва baland, og'irga o'xshab ko'rinadi, ammo lekin ancha yengil. Ko'ringanidan ko'ra ancha yengil. Ko'rishlar mumkin bularni ham. Hammasini narxi gruppada bo'ladi. Mana bunaqa спортивный lari ham bor, mana подошва lari спортивный. Zo'r bular ham, ko'p yurgani uchun ishlar qilib tashlayverasizlar. Ancha ishlar qilib yuborasizlar, xudo xohlasa. Easylarimiz bor keyin mana. Easylar. Easyli ham ikki xil цвет i bor. Hozirda boshqa цвет larni ham topib bera olamiz. Oqi bor, серый si bor. Bu Xitoyda o'zi bu. Bu Xitoydan прямо kelgani bu. Keyin buni O'zbekistonda chiqqani ham, u ham почти bir xil, birga bir ishlangan. Narxi arzon bo'ladi. Mana bularni ham narxlari arzon. Bularni ham narxi gruppada yozib qo'yilgan. Bu yerda ko'pini hozir eslolmayapman. Gruppaga yozib qo'yaman. O'sha yerda bo'ladi narxi, размер i. Lekin zo'r. Bu ham yoshroq nimaga zo'r ketadi. Yoshroq qizlarimizga. Сеточный si. Assortimentimiz serob. Dastlabki kunlari seshanba, payshanba, shanba kunlari, haftada 3 kun bo'ladi. Bozor ham shunaqa. O'sha kunlari доставка qilib chiqarib beraman yuklaringni. Yana qanaqa savollar qolib ketgan bo'lsa, nimani ko'rishni xohlasalaring, nima kamchiliklar bo'lsa, nimaga kommentariyaga yozinglar. Обязательно layk bosib qo'yinglar. Layk bosib nimadir kommentariyaga yozib qo'ysanglar ham bizga ham поддержка bo'ladi. Videomiz ko'proq odam ko'radi. Shu bizni поддержка qilgan bo'lasizlar. Yozib qo'yinglar, aloqadamiz. Nomerlar qoldirganman. Сразу telefon qilinglar. Telefon qilib tusholmasalar ham, ko'tarmay qolsam, Telegramdan yozsalaring, o'zim aloqaga chiqib boraman. Xo'p, mana gruppamiz ishonchli 100%, bemalol qo'rqmasdan заказ lar beraverasizlar. Bu ham nimaga chiqib ketyapti? Nukusga chiqib ketadi. Xudo xohlasa 6 пачка olishdi. 6 пачка ga 25 ming скидка qilib berdik. Bu degani yo'l kirolarni yarmini ko'taradi. Ko'proq olinsa yana ham ko'proq скидка qilib beramiz. Bular Turkiya. Xitoy копия shlar. Bu unaqa, bu 80 minglik varianti. Bu tarafga olaymikin buni? Qalay ko'rinyapti? 80 minglik varianti. Mana shu uchalasi, shu kabloliklar shunaqa, bu kumush rangi bu mana. Размер lari 36dan 40gacha bo'ladi. 36dan 40gacha bittadan chiqadi, beshtalik bo'ladi bular. Buni kattaroq размер ini ko'ringlar. Kattaligi ham yaxshi, hali bunaqa modellarda kattaroq bo'lgani yaxshi. Даже manimcha 40 ham to'liq 40 ekan. Shu 40 размер, mana 40 размер ekan mana. Bahaga 40lar маломерка bo'ladi. Mana bular ham 36dan 40gacha, bu 37 размер ekan. Bir-biridan chiroyli ishlar. Qo'rqmasdan заказ lar beraverasizlar. Haftada 3 kun доставка qilamiz. Seshanba, payshanba, shanba kuni. Haftani 2, 4, 6 kunlari. Qo'qon bozoridan chiqib ketadi. Nomerlar qoldiryapmiz, aloqadamiz, yozaverasizlar.